prezidentimizin fiziki insanlık armanları getirdiğinden Toshkent viloyatida homilador ayollar, emizikli ayollar, bolalar, o'smirlarni yod preparatlari bilan ta'minlash amalga oshirilmoqda. Bu bilan biz juda katta bir natijalarga erishmoqdamiz. Bu yod preparatlarini bu sanab o'tilgan kontingentdagi aholiga tarqatilishi avvalambor ularni sog'lomlik darajasini ta'minlab beradi. Bolalarimizni, o'smirlarimizni aqliy faoliyatining yuqori darajada bo'lishi, homiladorlarimizni homiladorlik davrini to'g'ri va sog'lom kechishini amalga oshirib beradigan holat hisoblanadi. Buni muntazam ravishda viloyat endokrinologiya dispanseridan biriktirilgan kuratorlarimiz tumanlardagi shu preparatlar bilan ta'minlanishini nazoratini olib boramiz. Har oyda ularni analiz tahlillari olib boriladi. Qanday natijalarga erishganimiz. Bundan tashqari har bir kurator bir oyda kamida 2-3 martagacha shahar tumanlariga chiqqan holatda aholini tibbiy ko'riklarni o'tkazamiz va kerakli holatda tibbiy preparatlar bilan bepul ta'minlashni amalga oshiramiz. Hozir bu yerda o'tgan prezident farmoni 102 sonli farmonlariga binoan skrining tekshiruvi amalga oshirilmoqda. Men endokrinolog shifokor sifatida hozir ertalabdan buyon 25 ga yaqinroq aholini ko'rib ulgurdim. Ular orasida ulardan ikkitasida qandli diabetni aniqladik. Ularga kerakli tavsiyalar berildi. Bundan tashqari qandli diabetga moyilligi bo'lgan 15 ta aholiga kerakli tavsiyalarni berib o'tdi. Bugun e'tiborga olib davlatimiz shuncha insonlarni qariyalarni sog'lig'ini tekshirgani yuborganidan sizlarni o'zingizlar qadamlandingizda qilganingizdan behad xursandman. Xalqim nomidan, mana shu mahalla nomidan minnatdorchiligimni qana qilib isbot etishga til ojiz. Bugungi tibbiy ko'rik qanday qulaylik bo'ldi sizlarga? Menga men hozir eshitib o'sha fitnesdan kelgandim, undan ham menga kuch-quvvat bag'ishlab yugurib qanaqa kelganim bilmayman. Qanaqa minnatdorchiligimni izhor qilishga otil ojiz. Sog' bo'linglar. Hammalaringizning yuzingizda nuringizlar bor. Mana shu yerdagi qariyalar bugun e'tibordan yosharib kuch quvvat oldik. Qaram prezidentimizni shifokorlar bilan, yod xodimlar bilan ochiq muloqotdan so'ng tibbiyotni aholiga yaqinlashtirish maqsadida mana bugun Respublika endokrinologiya tibbiyot markazidan bir guruh shifokorlarimiz kelib, aholini Yangiyo'l tumanida o'tkazilmoqda. Bunda asosan ko'zlangan maqsad hozirgi kunda 40 yoshdan oshgan fuqarolarimizni yashirin endokrin kasalliklari bilan og'riq kasalliklar yashirin yoki bo'lmasa endokrin kasalliklar oldini olish maqsadida tibbiy ko'rik o'tkazilyapti. Tibbiy ko'rik davomida Respublika endokrinologiya ilmiy markazida nafaqat amaliy yordam, balki ilmiy jihatdan ham bizga katta yordamlar berilyapti. Shifokorlarimizga master klasslar o'tkazilyapti. Har bir aholini qatlamini yashirin kasalliklar bo'yicha o'tkazilyapti hozir. Hamda shu endokrin kasalliklar bo'lgan qalqonsimon bez kasalliklari bor. Yod tanqisligi bo'lgan fuqarolarimizga tekinga dori-darmonlar tarqatilyapti. Shu qandli diabet bilan og'rigan bemorlarimizga, qandsiz diabet bemorlarimizga Yangiyo'l tuman tibbiyot birlashmasi tomonidan tekin dori tarqatilyapti.